Avvalo assalomu alaykum aziz ustozlar, do'stlar, birodarlar, singiljonlar, opajonlar, bayramlaring qutlu bo'lsin. Ilohim yurtimizga ko'z tegmasin, tinchligimizga ko'z tegmasin. Mana shunday kulgilar doimo xonadonlaringga, ko'ngillaringga sig'sin. Endi do'stlar, davraga men ajoyib shogirdim, ham askiyachi, ham qiziqchi, ham shoir, ham ego ajoyib shogirdimiz Anvarjon Ne'matalievni ham bitta chiroyli qarsak bilan davramizga taklif etamiz. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum bayramlaringiz bilan, yaxshi kunlaringiz bilan yurtimizga ko'z tegmasin. Har kunimiz bayram, har kunimiz xursandchilik bo'lsin. Abdulla aka, Anvarjon, davramizni go'zalligini qarang, chiroyini qarang. Albatta aka. Mana Koreyadan kelgan mehmonlar tabriklashdi. Qolaversa, Mansur akam Oxunov haligi Koreyani seriallari to'g'risida juda chiroyli gaplar gapirishdi. O'zi keyingi paytda televizorlarni qo'ysangiz, birinchi programmada ham Koreya, yoshlarda ham Koreya, sport telekanalida ham Koreyani seriallari bo'lyapti, to'g'rimi? To'g'ri, Abdulla aka. Televizorni o'chirib qo'ysangiz ham, ikkita kariz ko'zini qisib qilich ko'tarib chiqyapti aka. Ama Koreyani kinolarining ichida eng zo'r kino qaysi bilasizmi? Bilaman. Qaysi? Jumong. Jumong. Dengiz hukmdori. Yana siz bilgan, bilmagan nomlardagi Koreyani kinolari ko'p, ha? Albatta aka. Lekin Koreyani kinolarida bir narsaga e'tibor berdingizmi, yo'qmi? Shu karis aktyorlarning ichida Jun ismli odamlar ko'p ekan, ha? Ha, bu karis aktyorlarini yo familiyasi Jun yo o'zi Jun. Kenoring. Viloyatlarni ham nomi g'alati. Mijunji viloyati deb qo'yadi. Shunda ham Jun so'zi bor-da. Anvarjon, xayolimga bir narsa kelib qoldi-da. Shu Koreyani kinolarda o'ynayib turgan aktyorlarni yo oti, yo familiyasi Jun bo'ladigan bo'lsa, Koreyani kinolari qanday bo'lishi mumkin-da? Keling, ikkalamiz bir fantaziya qilaylik. Kino ishlaymizmi? Kino ishlaylik. Siz rejissor. Ha. Men assistent. Assistent. Men boshla beraman fantaziyani, siz davom ettirasiz. Xo'p. Ehtiyot bo'ling, yaxshilab quloq solib turing-da. Aha. Koreyani Mijunji viloyatida Junsan degan bola dunyoga keladi-da. U katta bo'lib Junman degan qizni yaxshi ko'rib qoladi. Aha. Ikkalasi turmush qurganlardan keyin ularda farzandi tug'iladi. Juncha. Davom ettiring. Keyin haligi Juncha katta bo'lib Junliga aylanadi. Junli keyin ustozi Serjundan qilichvozlik, nayzavozlik sirlarini o'rganib, dushmani Kirjunni o'ldiradi. O, yashang. Dushmani Kirjunni o'ldirib, qirolni qizi Junboshni yaxshi ko'rib qoladi-da. Keyin Junli Junboshga sovchi jo'natsa, qirol Jundor qaliniga 100 qop tuz bersin deydi. Ey, Koreyadagi qalinda ahvolni qarang. Ha, tuzni qiymatini qarang. Mana shu holat bizga ham kelib qolsa, ha. Mashinani bagajiga 5-6 qop tuzni solib olib, aha. Qizlarni oldiga borib olib, aha. Yuring, gaplashaylik, tuz bor. Yotlangan. Buqoq ham bo'lmaysiz deb tursangiz-da, ha? Ammo boshlab bersam yaxshi olib qochdingiz. Mabodo siz Koreyada tug'ilib qolganingizda sizdan jumon chiqmasi deyu, chumon chiqardi-da. Chumon. Agar siz Koreyada tug'ilib qolganingizda, haligi jumon degali qiz bor u, Sasiona. Ana shuni dadasi bor edi. Yantabal. Savdogar. Yantabal. Sizdan to'shni yantabal chiqardi. Nimaga mendan yantabal chiqar ekan? Siz urushbetda ham bodri sotib yurardingiz-da. Bodri yetib borgan joyda urush to'xtaydi-da. Hamma bodri odam bodri minovarab qoladi-da, to'g'rimi? Ammo bo'lsa siz Koreyada qo'ying. Ikkalamiz Koreyada tug'ilib qolganimizda mayli. Men jumong bo'lardim-u. Siz ana jumonga qilich yasa beradigan bor-u?
Ha, ustam ma palmo. O, janob ma palmo. Shahzodam. Bir qoshiq qonimdan keching. O'ldirsangiz ham roziman. Xotiningizni olib kelib berarmidim? Ana. Sizdan zo'r besoqol mapalmo chiqardi-da. Men mapalmo. Siz jumon olsangiz, men sizga qilich yasab berardim. Rahmat mapalmo. Menikini urishtirib yurardi. Yasab bergan qilichingizni jangga olib bordim, chataq oldi mapalmo. Nima bo'ldi? Birinchi jangda qilichingiz uch qayilib ketdi. Shahzoda. Mapalmo. Siz qilichni yaxshi sinab bormagansiz. Kukun qo'shilmaganini olyapsiz. Qilich ushlashni bilmaysiz. Tayroqdan ushlaganingiz. Usta mapalmo. Shahzodam. Siz menga qilich ushlashni o'rgatmang-u. Mabodo men bilan jangga kirib yarador olib jarohat olsangiz, to'g'ridan to'g'ri ana katta qohim bor-u. Yo'miya xonimni oldiga boring. Nimaga? Uni tabibchilikdan ham xabari bor. Shundoq jarohatingizga qo'lini qo'ysa bo'ldi. Liboy teshigingizni bekitib yuboradi. Shahzodam. Mapalmo. Siz jarohat olmaysiz. Rahmat. Men sizga po'lat sovut yasab qo'ydim. Rahmat. Ana shu sovutni taqib olib jangga kirsangiz, oldingizdan qilich ham kesmaydi. Orqangizdan nayza ham kirmaydi, shahzodam. Rahmat, mapalmo. Ama shahzodam. Kamon otishingizga gap yo'q. Aniq otamanda. Bir otganda ikkitadan otib olasiz akala. Uchtadan ham otiladi. Tag'in ichib olib kiyinib otar ekansiz. Bir seriyasida ko'rdingizmi? Bir xum vinoni ichib olib keyin otdim. O'zi ham bugun mujallab qo'yib ertasiga otdim-da. Jazoda. Ama usta mapalmo. Siz meni haligi uch oyoqli qushimdan ehtiyot bo'ling. Tajub. Hamma qushda ikkita oyoq bor. Jumongni qushida uchta oyoq. Xosiyati borda u qushda. Nima xosiyati bor? U qush ikkala chekkada oyog'i bilan mahkam ushlab olsa, o'rtada emidan rosa uradi. O'shaning uchun jumongni qushi zo'r ekan. O'shaning uchun jumong zo'rda. Tuxumidan berasiz. Anvarjon Ne'matalliyev. Abdulla Akbar ustozimiz, omon bo'linglar. Yana bir bor bayramlaring qutlug' bo'lsin. Omon bo'linglar. Sog' bo'linglar, rahmat.